pul yok olsa biznes başlasa bo'ladi mi? Yoki umuman biznes başlash uchun bilim kerakmi, kerak emasmi? Assalomu alaykum, assalomu alaykum ahli YouTube. Sizlar bilan Oybek Qosimov va bugungi videoyi mana biznes boshla kursimdan. Agar siz ham bir simpulsiz biznes boshlashni o'rganmoqchi bo'lsangiz, qanday qilib marketing plan, strategiyasi plan qurish, qanday qilib klientlardan, raqobatchilardan klientlarni pulsiz sifatida tortib olishni, qanday qilib to'g'ri mahsulotni sotishni o'rganmoqchi bo'lsangiz, sizni biznes boshla kursimizga taklif qilamiz. Mana sizlarga hozirgi bundan buyog'iga realni natija, o'zimi biznes boshla birni tugatgan shogirdim Ikromjon realni natijasini Ikromjon o'zini eshitdilar va qanday qilib 3000 4000 dollar pul sarf turib, oyiga 5-600 dollar topadigan biznesni o'zingiz boshlashingiz mumkin. Agar siz ham biznes boshla kursiga qatnashmoqchi bo'lsangiz, mana shu nomerga murojaat qiling va biz bilan biznes boshla kursini boshlang. Ketdik. Assalomu alaykum, sizlar bilan men Ikromjon Botirov. Bugungi mavzuimizda ustozimiz Oybek Qosimov bilan biznes boshlash kursida qanday manfaatga ega bo'lganligini, bir haftaning ichida daromadim qancha oshganligi haqida sizlarga ma'lumot bermoqchiman. O'zim Andijon viloyati Asakadanman. 28 iyunda start olgan biznes boshlash kursida qatnashdi, qaror qildim. Ko'p yillardan beri ustozimiz Oybek Qosimovni kuzatib borardim, lekin menda imkoniyat bo'lmaganligi sababli kursga qo'shilolmagandim va qaror qildimki 28-iyunda boshlangan kursda men bir haftalik kursimda oldingi ishda yurgan vaqtimni va biznes boshlash kursidan keyingi haftada qancha daromad qilganligimni time management, ya'ni vaqtni to'g'ri taqsimlash orqali men bir haftani ichida yangi haftada 35%ga daromadim oshdi. O'zim esa Yevrozabor qoliplarida dastgohlarni bilan sotish va Yevrozabor ishlab chiqarish bilan shug'ullanaman. 10 yillik tajribaga egaman bu sohada. Hozirda Belarusiya bilan shartnomamiz bor. Qoliplarimiz Belarusiyadan keladi, importli mahsulotlarimiz. Xudo xolasa O'zbekiston bo'ylab, Qozog'iston, Tojikiston, Qirg'iziston bo'ylab dastgohlarimiz bor. Mana hozir bizi zaborlarimiz shunday holatda ko'rinishga egalari bor. Shunday holatda ham 200 yaqin ko'rinishga ega. Bloglarimiz bor har xil, juda ham ko'p mahsulotlarimiz bor. YouTube kanalimizda yana o'zimizni Ikromjon Botirov deb yozsanglar, o'zimning kanalim ham bor. Ko'rib yana boshqa ishlarimizni ham ko'rishinglar mumkin. Hozirda yana zaborni qanday quyish jarayonini sizlarga bitta lavha qilganmiz, inshaalloh shu sizlarga yoqadi degan umiddaman. Kommentariyada telefon nomerlarimizni ham qoldiramiz, savollaringiz bo'lsa javob berishga harakat qilamiz. Yaxshi qolinglar, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.